Bugungi kunda mis va mis mahsulotlariga bo'lgan talab yuqoriligicha davom etmoqda. Shu bois mamlakatimizda ham mis ishlab chiqarishga alohida e'tibor qaratilgan. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida mis quvurlari va fitinglari ishlab chiqaruvchi zavodning ishga tushganligi mazkur turdagi mahsulotlarning turi va sifatini oshishida yaxshi samara beradi. Xorijiy investitsiyalarni jalb qilib, mamlakatimiz eksport salohiyatini oshirish va jahon bozoriga sifatli raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarishni maqsad qilgan mazkur zavod marrani ketta olgan. Ushbu korxonaning ochilish jarayonlari bilan biz ham tanishdik. Misda elektr o'tkazuvchanlik, chidamlilik va egiluvchanlik yuqori bo'lganligi sabab sanoatda undan foydalanish ortib bormoqda. Ma'lum qilinishi, O'zbekiston mis mahsulotlarini sotishda 2.5 milliard AQSh dollaridan ortiq daromad oladi. Bu metalning qariyb 60% xomashyo sifatida eksport qilinadi. Demak, bizning mis zaxiralari yetarlicha. Galdagi vazifa undan samarali foydalanish va eng muhimi tayyor mahsulotlar ishlab chiqarib jahon bozoriga chiqishdir. So'nggi 5 yil ichida respublikada mis ishlab chiqarish hajmi 1.5 barobarga oshgani esa yurtimizda ham ushbu metalga talab ortganini ko'rsatadi. Maqsad aniq, imkoniyatlar esa yetarli. Eng muhimi korxona ishga tushishi bilan ko'plab hudud aholisining bandligi ta'minlandi. Avvalgi Chirchiq sanoat zonasi maqomi qayta tiklanmoqda. Test rejimida ishga tushirilgan ushbu korxonada keyingi yillardan boshlab yiliga 7200 tonna tayyor mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Investitsiya salohiyatini oshirish, eksport hajmini ko'paytirishga qaratilgan keng miqyosli ishlarning natijasida 2022 yilning 2-yarmida Chirchiq shahrida mis quvurlar ishlab chiqarish zavodini ishga tushirdik. Bugungi kunga kelib zavodimizda 140 nafar xodim ish faoliyatini olib boradi. Asosan mahalliy yoshlarni ishga jalb qilganmiz. Bugungi kun kelib o'sha korxonamiz tomonidan 1750 tonna tayyor mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lib, uning barchasi xorijga eksport qilindi. Eksport miqdori 16 million AQSh dollarini tashkil etadi. Korxonamizning asosiy xomashyosi Olmaliq kometallurgiya kombinatidan olinadigan bo'lib, e'tiborli jihati shundaki, O'zbekiston barcha xomashyo O'zbekiston mahsulotlari hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan xomashyodan biz tayyor mahsulot ishlab chiqarib 100% eksport qilamiz. Yana bir ahamiyatga ega jihat shundaki, korxonamizni chiqindisiz qayta ishlash texnologiyasi yo'lga qo'yilgan bo'lib va biz bu orqali mahsulot ko'lamini oshirgan holda narxi hamyonbop va sifatli jahon bozorida raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishga harakat qilyapmiz. E'tiborlisi, korxona mahalliylashtirish dasturi asosida mahsulotlar turini ko'paytirishga erishmoqda. Eng muhimi, korxona tomonidan mahsulotning tashqi va ichki bozordagi talab va ehtiyojiga qarab ko'plab xorijiy kompaniyalar va mahalliy korxonalar bilan shartnomalar imzolashga erishildi. Hozirda rivojlangan 10tadan ortiq davlatlarga eksport jarayonini olib boryapmiz. Ulardan Belarusiya, Rossiya, Turkiya, mana yaqinda Qatar davlatiga eksportni amalga oshirdik. Biz tayyor mahsulotlarni payvandlanish uchun ishlatiladigan pripol mahsulotlarni O'rta Osiyoda birinchi marta o'zimizda mana sinab eksport jarayonini boshladik. Bundan tashqari bizda fitting mahsulotlarini ham ishlab chiqara boshladik. Plastmassa, ya'ni santexnikada ishlatiladigan mahsulotlarga ham mis mahsulotlarini ishlatilyapti. Bundan maqsad nima? Maqsad misni foydalilik tarafi, ya'ni yerdan tabiiy chiqqanligi sababli bu korroziyaga uchramaydi va odam organizmiga foydali bo'lgan bakteriyalar va suvni tozalashga yordam beradi. Butun dunyoda yashil iqtisodiyot, qayta tiklanadigan energiya manbalariga e'tibor kun sayin ortib bormoqda. Elektrotexnikasi sanoati jadal rivojlanmoqda. Elektr transport vositalari va elektrotexnika ishlab chiqarishni ko'paytirish hisobiga 2030 yilga borib miska bo'lgan talab 40%ga o'sishi kutilmoqda. Bu o'z o'rinda bunday korxona va zavodlar sonini ko'paytirishni taqozo qiladi. O'zbekistonda eng oliy sifatli hozir fitting mahsulotlarini ishlab chiqarish boshlaganmiz. Fitting mahsulotlarini Yevropa va Rossiya davlatlariga eksport qilishni boshlaganmiz. Kuniga biz 1,5-2 mingtaga yaqin mahsulot ishlab chiqaramiz. Bizda pripoy ishlab chiqarish mana shu Chirchiq shahrida yaqindan boshlandi. U yerda mis qoldiqlarini yana qo'shadigan siryolari bor. Shuni pechkada chiqaramiz. Yeritamiz, quyamiz. Oxirida mana shunaqa pripoy ko'rgan bo'lsa, buni eksport qilamiz Yevropaga, Osiyoga. Sutkasiga hozircha bir 200 kilo chiqyapti. Bu misni turba bilan fitting degani. Shuni payka qiladi, svarkaga ishlatadi. Bu bizni hozir eksportga tayyor mahsulotimiz.
Bu içide 1 kilo olisi, bu har xil hajmdagi pripoy chiqaramiz. Bu buyurtmasiga qarab chiqarib beramiz. Mamlakatimizda rangli va qimmatbaho metallar ishlab chiqarishni kengaytirish ko'lami kengayib bormoqda. Mis zavodining ishga tushirilishi esa chirchiqliklar uchun ham yangi yilga munosib sovg'a bo'ldi. Tashlandiq joyda mana shu 1 yilni ichida shunday hashamatli yangi asbob-anjomlar bilan jihozlangan korxona tashkil qilingan. Bu korxona O'zbekistonda hozircha yagona desak ham bo'ladi. Nimaga deganda bu yerda mis xom ashyosidan har xil turdagi kerak bo'ladigan turbalar ishlab chiqarish korxonasi hisoblanadi. Bu Chirchiq shahri aholisi uni fuqarolarini ish bilan ta'minlash masalalari ham hal qilib borilyapti. Mazkur loyihani to'liq ishga tushirilishi bilan yiliga 700 milliard so'mlik qo'shimcha sanoat mahsulotlari ishlab chiqariladi. Eksport hajmi 25 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Zavod Xitoy texnologiyasi bilan jihozlangan. Ayni paytda xorijlik mutaxassislar avtomatlashtirilgan asbob-uskunalarda ishlash ko'nikmalarini xodimlarga o'rgatmoqdalar. Bu esa yoshlar uchun geolog, muhandis, texnolog, loyihachi, dasturchi va boshqa zamonaviy kasb hunarlarini egallash imkonini beradi. Stanoklarda ishlash jarayonlaridan tortib, tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan barcha jarayonlarni mahalliy yoshlarga o'rgatayapman. Ayni paytda zavod test rejimida ishlayapti. Bu yerda men salkam 2 oy bo'laman. Jihozlarda ishlash va ularni boshqarish qiyin emas. Buning uchun mutaxassis kompyuterni yaxshi bilishi kerak. Hamma jihozlarni sozlab bo'ldik. Ular ishlab chiqarishga shay holatda. Korxonada boshqaruv va ishlab chiqarish jarayonini avtomatlashtirish orqali daromadlarning 2-3% ga o'sishiga, ishlab chiqarish xarajatlarining 3% gacha qisqarishiga erishilmoqda. Demak, xom ashyo o'zimizniki, tayyor mahsulot ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilmoqda. Jahon bozorida xaridorlar ham tayin. Endigi vazifa rangli metaldan har tomonlama sifatli va xaridorgir mahsulotlar ishlab chiqarib, buyurtmachilarga o'z vaqtida yetkazib berishdan iborat. Buning uchun esa zarur tajriba va barcha imkoniyatlar yetarli. Thank you.